davom etamiz toshkentda o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati va tojikiston respublikasi xavfsizlik kengashi apparati o'rtasida ilk bor ikki tomonlama maslahatlashuvlar bo'lib o'tdi unda xavfsizlik sohasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilindi uchrashuvda o'zbekiston tojikiston maslahatlashuvi mexanizmi ikki davlat o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik yaxshi qo'shnichilikni bosqichma bosqich izchil rivojlantirishdek umumiy maqsadga xizmat qilishi xalqlarimizning tinch osoyishta hayot kechirishi ularning farovonligini ta'minlashga qaratilgani ta'kidlandi bu kabi maslahatlashuvlarning o'tkazilishi markaziy osiyo mintaqasi davlatlari xavfsizligi barqarorligi va jadal rivojlanishini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etishi alohida qayd etildi tomonlar konstruktiv ruhdagi munosabatlarni qo'llab quvvatlashga xavfsizlik sohasidagi o'zbekiston tojikiston hamkorligini jumladan shartnomaviy huquqiy bazani mustahkamlash va amaliy harakatlarning ikki tomonlama aniq mexanizmlarini rivojlantirish bo'yicha say harakatlarni yanada kengaytirishdagi intilishlari qat'iy ekanini bildirdi maslahatlashuvlar davomida ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashda birgalikdagi say harakatlar mexanizmini yanada takomillashtirish chegaralar xavfsizligini ta'minlash umumiy davlat chegaralarida iqtisodiy manfaatlarni himoya qilish favqulodda holatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish kabi masalalar muhokama qilindi tadbirda xavfsizlik sohasidagi o'zbekiston tojikiston hamkorligini yanada rivojlantirishga doir tashabbus va tavsiyalar ishlab chiqildi o'zaro munosabatlarning ayni paytdagi o'sish darajasini saqlab qolish va foydalanilmagan imkoniyatlarni ishga solish orqali uni yanada oshirish muhimligi qayd etildi maslahatlashuv yakuniga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati va tojikiston respublikasi xavfsizlik kengashi apparati o'rtasida hamkorlik to'g'risida memorandum shuningdek xavfsizlikni ta'minlash sohasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish va kengaytirish bo'yicha aniq chora tadbirlarni ko'zda tutuvchi protokol imzolandi